باشه بسم الله خالص نیتم همراه نصب ایلس الله آنم خاجه قلمم آتم خاجه قلمم بارلیگم گه سببم میخر کنم طرفم فرزم قرزم شرفم آنم خاجه قلمم آتم خاجه قلمم جنت آنم پایده آتمین دعایده منگه ای اولوخ فایده آنم خاجه قلمم آتم خاجه قلمم آنم منی جنتم کلتسیز آتم منی یلکمده قناتمسیز آنم منی جنتم کلتسیز آتم منی یلکمده قناتمسیز یلکم ازره میندرم کعبنم ایلنترم آنم خاجه قلمم آتم خاجه قلمم دنیا دگه ایشم شد بالالیک خاخشم شد این شرم تشویشم شد آنم خاجه قلمم آتم خاجه قلمم Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Qashqadaryo tumaniga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Haydar akamni 53 yoshlardan tabriklaymiz. Qolayotgan turmush o'rtoqlari Nasiba opamga hamdardlik bor. Bular nabiralari Muhammad Ali 3 yoshlardan qarshilik bo'lgan bizga to'g'ralik bor. Barcha so'ngra Haydar akamni, Nasiba opamni o'g'illari Bobur akam Rossiyadan, kelinlari Nozik opamlar Rossiyadan, nabiralar ulardan qizlar Rossiyadan, Rayhon opam Qashqadaryodan. Hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli jannatbakor o'lkamizning farishta insonlari, barchangizga xayrli kun va barchangizni mana shu joyga xonadonda ko'rib turganimizdan, xonadoningizda qadam ranjida qilganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mamnunmiz albatta va hurmat va ehtiromli davramizga bugun kechamizning haqiqiy sababchilari bo'lgan Haydar akamni, Nasiba opamni, qolaversa nabiralari Muhammad Alini davlat markaziga chorlab qoladi. Bitta goldir asqatsak Gracias.
Qadr-qimmatli valyutalarimdan tug'ilgan kunlar ajoyib bayramlaringiz, bugungi shukrona kunlaringiz muborak bo'lsa. Albatta hali hammasi emas, kechaman olisdagi shu yerdagi farzandlaringizdan bir-bir gaplashdan xonadonimizga tashrif buyursangiz, otajonimizni davlat markaziga taklif etsangiz, dadajonimiz yo'llarda oilamizning farishtasi, sarishtasi, bizlarni mehribonimiz, ham jannat makonimiz bo'lgan jonajonimiz, onajonimiz shu yerda bo'ladi. Albatta onajonimizga ham eng chiroyli gullardan keltirsangiz deganlar, aynan siz uchun chiroyli gullarimiz bor. Albatta gulduras qansaklasangiz sizga ham ajoyib bo'lgan gullar muborak bo'lsa, mana shu gullarga biz siz ham har doim chiroyli bo'lib, go'zal bo'lib yuring. Haydar aka bilan birgalikda xushchaqlardan birgalikda chiroyli o'zlarini qiling. Har kuningiz shunaqa xursandchilik, shodiyona bayram bo'laversin. Albatta sizga ham olislardan mehribon o'g'lingiz Bobura aka bilan keldingiz. Nozik oyoqlardan nomlardan, behtar nomlardan qolaversa, shu yerdagi qizlaringiz Rayhon opa, Xushida opa nomlaridan barcha-barcha dil izhorlarda bir-biridan ajoyib sovg'alarni qabul qilib olasiz. Albatta hali bu hammasi emas, aynan sizlar uchun farzandlaringiz yana bir ajoyib sovg'a tayyorlab qo'ydilarki, xonadonimizga tashrif buyursangiz, otajonimizga, onajonimizga qalbimiz sovg'alarini ham topshirib qo'ysangizlar, yuragimizdagi dil izhorlarimizni ham albatta o'qib bering deb iltimos qilganlar. Agar Haydar aka nasib o'qimaydi desangiz, men o'qib beraman, farzandlar nomida albatta qabul qilib olasiz. Bizni deb g'amlar yutgan, o'z tinchini unutgan, mehriga qo'shib tutgan ota-ona borga shukur. Asram ko'z qarog'ida, o'stirdi ardog'ida, hayotimning borida ona borga shukur. Yuragim ham bilmadi, ko'zlarim nam bilmadi, birovdan kam qilmadi otam borga shukur. Onam eng chiroyligim, otam boru bo'yligim, baxtim ham quvonchligim, ota onam borga shukur deb mana shunday javob bersa tiladi. Albatta farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Bitta guldir asnosaklar bilan birgalikda yana bir otam valyutalaridan qo'shaloq bayramlar muborak bo'lsa, qolaversa bugun haqiqiy qo'shaloq bayramlar ekan. Nabirangiz 3 yoshlarda qarshi olibdilar. Albatta bugungi kechamizning haqiqiy qiroli bo'lmish, albatta bugungi kechamizning ajoyib o'g'loniga, ya'ni Muhammad Ali 3 yoshlarda qarshi olibdilar. Muhammad Aliga chiroyli bo'lgan avtomobilchilar, albatta guldir asnosaklar bilan birgalikda albatta Muhammad Aliga uzoq umr, sog'lik, salomatlik tilaymiz, bitmas tugamas baxt tilaymiz. Nimaki yaxshi tilaklar bo'lsa, hammasi amalga oshdi. Kelajakda ayajonlarga, dadajonlarga xizmat qilishdan charchamasinlar. Ota bobolarga o'xshagan, onajonlarga o'xshagan yaxshi insonlar bo'lsinlar. Albatta xalqimizga, vatanimiz nafiga qorimi yaraydigan, nafi tegadigan ajoyib o'g'lon bo'lishlarga tilakdoshmiz. Albatta hali bu hammasi emas, aynan sizlar uchun farzandlaringizni talab va istaklariga binoan yana bir maxsus sovg'amiz bor. Aynan sizlar uchun Nihol mukofoti sovrindori, ajoyib bo'lgan xonanda, Navo telekanalining zo'r sarloyihasining mutlaq g'olibi, finalisti Shahzod Ishrayevni davra markaziga chorlab qolamiz. Aynan sizlar uchun jonli tarzdagi qo'shiqlarni birgalikda tinglaymiz. Albatta guldiras qansaklar sarosida albatta qabul qilib olasiz. Marhamat. Chunki dadam bor,
Bilmadilar endi rohat kursinlar Rahmat, barchaga. Bitta kelib, birinchi galda mikrofonda
Ahmad Xonov bordan, Xushro bordan chiroyli tilaklarni eshitdik, marhamat. Qizlar eshitdik chiroyli tilaklarni. Marhamat. Rahmat. Rahmat, to'g'ri qo'yganingiz, rahmat, yaxshi yetgan, sog' salomat bo'ling. Rahmat, o'quvchilarimizga chiroyli tilaklar eshitdik. Yo'qman. Mayli, bunda albatta Kiriman Nasipovga mikrofonni beraylik. Turmush o'rtog'ingiz uchun ikki ovoz eshitaveramiz, sizdan eshitsak. Tug'ilgan kun xursandchilik yig'lamaydi endi. Boshingizga sog' bo'lsinlar. Hech qachon kasal bo'lmasinlar. Rahmat. Rahmat, bunda o'xshab qo'yganingiz, rahmat, yaxshi tilaklar uchun. Albatta, o'zlar universitetda bo'ladigan portaklar tasarrufga qilinadiki, oila a'zolarimizni xursand qilsak, otajonimizni, onajonimizni kayfiyatlarini ko'taramiz. Bog'ra aka, keliningiz, nabiralaringizga o'ylaymanki, Haydar aka sizda ham ikki og'iz yaxshiliklar bo'lsa, marhamat, katta gajib bo'lgan tilaklarni fazalaringiz uchun sizdan eshitsak. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat, yashiringiz uchun. Marhamat, shu yerda turgan xolaga bitta mikrofon uzatinglar. Xola, bizga ikki ovoz yashiringlar eshitsak. Kamera. Mana bugun shunday ajoyib davramizning sababchisi bo'lgan ukajonim Haydarjon, uni rafiqasi kelinimiz Nasibaoy, nabirasi, mana farzandlari nomidan mana shunday chiroyli davra tashkil qilingan. Mana shu fursatdan foydalanib ukamga uzoq umr, sihat salomatlik tilayman. Bolalarim o'zini ko'rsin, eng yomon kunlar mana shunday o'tsin. Hamma vaqt davralarimiz kengaysa kengaysinki, kamaymasin hech qachon. Mani onajonimni nomidan, onajonim yaqinda o'tganlar, onamni nomidan ham chin yurakdan tabriklayman. Hozir o'qishni ham arvohlarim shod bo'lib, ruhlari aylanib yuribdi. Joylari jannatda bo'lgan bo'lsa onamni ham. Mana bizlar 10 farzandmiz, Xudoga shukur, hammamiz sog'-salomat. Mana kelasi yillarda mana yana qizini chiqarsin, nabiralarini to'y qilsin. Hammamiz mana shunday chiroyli davrlarda safimiz kamalayman, ishtirok etaylik hammamiz. Hamisha sog'-salomat, mana shu yerda o'tirgan aka-ukalar, singillarim nomidan ham chin yurakdan tabriklayman. Ularning nomidan ham, oila a'zolarining nomidan ham, ayrim sabablarga ko'ra kelolmaganlar, uzoqda yurganlar nomidan ham, hammasi nomidan chin yurakdan tabriklayman. Sog'-salomat bo'lib, qo'shcha qarib bolalaringni huzurini ko'rib, qo'shchaqir bo'lib yurish nasibir o'z aylasin. Rahmat sizlarga. Rahmat kelganlaringiz uchun hurmat qilib, sizlar sog'-salomat bo'lib, niyatlaringizga yetib yuringlar. Rahmat, salomat bo'ling. Bitta o'xshab qo'yinglar. Rahmat, yashiringlaringiz qanday o'ziga hamroh bo'lgan hurmatingiz bilan chiroyli bayramonalar bilan, chiroyli sho'x taronalar bilan davom etiladik. Barcha-barcha yuklarga e'tiborlarni davra markaziga chorlab qolamiz. Keldagi rubat chiroyli taronaga. Rahmat, do'stlar uchun yana bir bor tabriklar tayyorlar. Tug'ilgan kunlar ajoyib bayramlaringiz muborak bo'lsa, albatta endi shunday chiroyli bayramonalar bilan chiroyli fotosessiya bilan davom ettiramiz. Hammamiz yaqinda kutib olamiz. Bugungi sanaga esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz. Ham esdalikka qoladi, qolaversa olisdagi yaqinlar uchun. Marhamat, galdagi navbat fotosessiya. Barchani birgalikda fotosessiyaga taklif etamiz. Barcha yig'ilgan mehmonlarga oqshomingiz xayrli o'tsin deymiz. Rahmat barchaga. Suslarda sehri bor dadam, kamtargina oqsoq odam, dada sizni yaxshi ko'raman. Oy tark etmez meni, bu fırsat kutmaz meni. Tavaf kılıp Mekke'ni, onam hacı kılaman, otam hacı kılaman. Barcha gamlardan keçi, yelke kulların küçü, kafti de zamzam içi, onam hacı kılaman, otam hacı kılaman.